Assalomu alaykum. Mana Bahrom akam keldilar. Bu katta Bahrom akamni o'shani legenda Chubatilarni bolasi bu. Chiroyli bo'lib ketibdi, man anchadan ko'rmasdim. Mana bu Qozog'istondan, Turkistondan Saidboy padarka qilgan edilar buni. Mana shu ikkalasi. Go'zal ekan. Ha. Bitta qo'ydi tuxum, bugun bitta qo'ydi. Endi siz mamilarni ko'ring, aka. Yaqinlashtiring aka. Mamilar rangini tomosha qiling, aka. Bo'ladimi Bahrom aka? Chinnilar qayerdan keldi? Hoppa. Mana, Ana, mana красота. Ana. Yevropalardan bundan ko'tarib. O, inisi kino olib ketyapti-yu. Yonidan ol, yonidan. Rasmga ol, rasmga ol deydi-yu. Chinnilar mana qorapat chinnilar, ikkita bir xil. Rangilar, Bahrom. Zot ekan, ha. Ko'ring-da shuni qadr Qo'lga bersa 40-50 ming dollarlik kapitaldan ko'rasiz, mana bunaqalarni ham ko'ring, 100 mingliklarni ko'ring, aka. Qorapat. Buni modasini ushlang, Bahrom. Hali ikkita bir xil mana. Bir xil ikkalasi mana. Jonivorlar. Rang gap yo'q rangiga. Endi bu hali bu endi sal eskiroq. Shaxmat deydi. Ha. Bunda endi hozirgi chiqayotgan chubla bo'lsa bormi, mana shu rangiga, aka. Qo'yasizlar-da. 70-80 ming dollar bo'lib ketsa kerak. Marg'ilon savat deyishadi.